Judayam chiroyli taklif topib qo'ydim sizlar uchun, obunachilar uchun va Qo'qon ahli uchun. Koppon bozorda, dollar bozorida ro'parasida SP telefon magazinga keldik. Hozir ichlarida narx-navolarni tanishtirib o'taman. Sizlarga taklifimiz shuki, sizda yangi telefon olmoqchisiz yoki eski telefoningizni yangisiga almashtirmoqchisiz. Buni endi imkoniyati mavjud. Bu faqat SP do'konida. Olib kelasiz, baholatasiz va eng qimmat narxda olamiz, arzon narxda sotamiz. Bizda telefonda har qanday turi, Samsung, iPhone farqi yo'q, кнопочный telefonlarimiz ham mavjud. Bizda eng qizig'i, доставка xizmati ham mavjud. Naushnik, planshet, xohlagan turingizda arzoni, qimmati va originali, albatta, зарядник larimiz ham mavjud. Pastda egalarini raqamini qoldiraman, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin va o'zlarini profillarini ham отметка qilib qo'yaman. Подписка bilan laykni bosib qo'yamiz, inshaalloh boshqalarga manfaatli bo'ladi.